kimyoviy muvozanat ellik to'rtinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha oltmish birinchi test ruscha to'plam bo'yicha ho'p reaksiya tenglamasi berilgan oltingurt to'rt oksidiga kislorod qo'shilib oltingurt olti oksidi hosil bo'lish jarayoni borishi uchun geliyga nisbatan zichligi o'n ikkiga teng bo'lgan gazlar aralashmasidan to'qqiz moyl ishlatildi sistemada muvozanat yuzaga kelganida umumiy molekulalar soni yetti butun besh ko'paytirilgan n avakadro donani tashkil etsa muvozanat doimiysi qiymatini toping hajm uch litr demak birinchi bo'lib reaksiya tenglamasini yozib olamiz ikki molekula oltin yugurt to'rt oksidi bilan bir molekula kislorod reaksiyaga kirishadi va natijada ikki molekula oltin gugurt olti oksidi hosil bo'lgan reaksiya tenglamasi berilgan nadm yozib olamiz ya'ni nazariy amaliy dastlabki muvozanat ho'p endi nazariy degani bu koeffitsientlar moddalarni yonidagi koeffitsientlar ikki molekula oltin gugurt tor oksidiga bir molekula kislorod reaksiyaga kirishadi va reaksiya natijasida ikki molekula oltin gugurt olti oksidi hosil bo'ladi endi konsentratsiya topib olamiz dastlab to'qqiz mol modda ishlatilgan bu ikkala gaz aralashmasi to'qqiz mol bo'lgan demak to'qqiz molni bo'lamiz uch litr hajmga bundan kelib chiqadi konsentratsiya dastlab uch mol taqsim litr bo'lgan dastlab gazlar aralashmasini konsentratsiyasi uch mol taqsim litr bo'lgan sistemada muvozanat yuzaga kelganida umumiy molekulalar soni yetti yarim n avagadro bu nima degani yetti yarim ko'paytirilgan n avogadro degani n avogadro bu oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uchga teng oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uchga teng ya'ni bir moldagi zarrachalar soni avogadro soni deyiladi bir moldagi zarrachalar sonini yetti yarim marta ko'p degani yetti yarim nol degani bu hosil bo'lgan zarrachalar soni hosil bo'lgan molekulalar soni demak hosil bo'lgan gazlarni moli uch litrga bo'lamiz buni ham ikki yarim mol taqsim litr konsentratsiya qoldi konsentratsiya dastlab 3 edi 2,5 bo'lib qoldi 0.5 ga kamaydi Xo'p, nima nimani hisobidan 0.5 ga konsentratsiya kamaydi 3 molekula gaz reaksiyaga kirishyapti reaksiyaga 2 molekula so 2 1 molekula kislorod va 2 molekula gaz hosil bo'lyapti demak bu bo'yicha qarayditgan bo'lsak reaksiya tenglamasi bo'yicha bir mol a, bir konsentratsiya bir mol modda yoki konsentratsiyasi gazlarni konsentratsiyasi bir mol taqsim litrga kamayyapti demak ikki mol gazga bir mol gaz ta'sirlashib ikki mol gaz hosil bo'ladi va tenglama bo'yicha konsentratsiya bir molga kamayadi bizga esa bizga esa nol beshga kamayyapti amaliy ya'ni bu haqiqatda nol beshga kamaygan demak hosil bo'lgan so uchni moli buni dastlabkiga emas amaliyga yozib olaylik nol beshga kamayadi demak bir mol bo'ladi proporsiya qiladigan bo'lsak bu yerda nol besh chiqadi bu yerda esa bir mol demak bu degani bir mol so ikki reaksiyaga kirishgan nol besh o kislorod reaksiyaga kirishgan va so uchdan bir mol hosil bo'lgan degani endi dastlabki konsentratsiyalarni topa olish uchun bizga berilgan gazni aralashmasini malyar massasi yoki geliyga nisbatan zichligi geliyga nisbatan zichligi o'n ikki bo'lsa to'rtga ko'paytirsam molyar massa qirq sakkiz degani ikkita gazi bor so ikki bu oltingur to'rt oksidi va kislorod demak ikkalasini moli bir mol bo'lgan paytda oltmish to'rt x k mol oltingur to'rt oksidi bo'lgan paytda va kislorodni moli bir minus ik mol bo'lgan paytda ikkalasini yig'indisi bir bo'ladi o'shanda bir mol gazni massasi qirq sakkizga tengligi bilamiz geliyga nisbatan zinchligi o'n ikki degani geliydan bir molni massasi to'rt marta katta yoki bir molni massasi qirq sakkiz degani o'ttiz ikki bir minus x ko'paytiramiz bunda qirq sakkizga teng bo'lishi kerak demak tenglama kelib chiqadi bu yerdan o'ttiz ikki k barobar o'n olti degan x barobar nol besh ya'ni ikkita gaz ham nol besh nol beshdan bo'lgan bir minus x ham nol besh ikis ham nol beshga teng ya'ni agar to'qqiz mol gaz bo'lsa dastlab to'rt yarimdan bo'lgan har bittasi agar to'rt yarimni uchga bo'ladigan bo'lsam bir yarim kelib chiqadi yoki mana bu dastlabki uch konsentratsiyani ikkalasi teng bo'lgani uchun ikkiga bo'lsam ikkalasiga teng konsentratsiyadan tegadi ya'ni bir yarimdan bir yarim konsentratsiya kislorod va bir yarim konsentratsiya oltingurt toroksidi endi bir yarimdan nol besh ketsa bir qoladi bir yarimdan bir ketsa nol besh qoladi demak muvozanat konsentratsiyalarini bildik dastlab so uch yo'q edi nol edi va bir km topish uchun so uchni kvadratini so uch konsentratsiyasini kvadratini kislorod konsentratsiyasi va so ikki konsentratsiyasi kvadratiga bo'lishim kerak ho'p bu degani bu degani birni kvadratini bo'lishim kerak 0.5 beshni kvadrati ko'paytirilgan 1 ga. 1 birni kvadrati 1, bu yerdagi 1 ahamiyatsiz 0.5 kvadrat 0.25, 1 besh bir taqsim nol yigirma chiqadi demak javobimiz 4 bo'lishi kerak bu a variant